Xo'p, ekran ko'ringan bo'lsa aytib yuborsalaring, shunga qarab davom ettiramiz. Ekran ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. Bo'ldi, bo'lmasam boshlaymiz. Xo'p. Bugun birinchi mavzuyimiz o'tgan safar anchadan beri, ya'ni bir oylarcha bo'ldi adashmasam, o'tib beraman degan narsam, ya'ni juda ham ko'p joyda har xil tushuniladigan pulni boshqarish haqida bo'ladi. Hamma o'zini tushunchasi bo'yicha maslahatlar beradi, boshqa qiladi. Lekin ichlarida eng ishlagani va o'sha asosan tizimga e'tibor berilgan pulni boshqarish holatini inshaalloh sizlarga bayon qilishga harakat qilaman. Xo'p, bitta narsani oldindan bilib olinglarki, har qanday analizni zo'r qilsalaring ham, lekin agar sizlar risk menejment, money menejmentni zo'r bilmasalaring, ya'ni pulni boshqarishni, riskni boshqarishni bilmasalaring, hech qachon foydaga chiqa olmaysizlar. Va ikkinchi narsa, agar sizlar analizni zo'r bilmasalaring ham, lekin pulni boshqarishni va riskni boshqarishni yaxshilab tushunib olsalaring, qolgan, ya'ni analizni zo'r qilgandan ko'ra ziyonlaring kamroq bo'ladi. Unchalik foydaga chiqib ketmagan taqdirlaringda ham, lekin narigindan ko'ra foydasi ko'proq bo'ladi. Nima uchun bu narsani bayon qilyapman? Ichimizda ko'pchilik ilm olgan, ilmi bor bolalar bor yoki noldan bu ishni qilayotgan odamlar bor. Birinchi masala, noldan bu ishni qilayotgan odamlar eng avvalo ilm olish kerak. Farqi yo'q. Birinchi o'rinda ilm olish kerak. Baribir o'sha puldan 10 chandon, 100 chandon bozorga tashlab chiqib ketadi va o'ylamasinki, ilmsiz bu sohada daromad qilaman degan narsani, bu xom xayol. Ayni o'sha lichkada ko'p yozilgan mavzu, bilmay olib qo'yibman, ko'tarilarmikan? Bunaqa savol juda ko'p, yana kam summalarga emas. Shuning uchun iloji boricha birinchi qadam ilm, sabr, mehnat. Bu mana bu narsa ikkinchi darajali, ya'ni o'sha ilmi bor odamlar bor, lekin pulni taqsimlashni bilmayapti. Ana shularga ko'proq foydali bo'ladi inshaalloh. Xo'p, umumiy oladigan bo'lsak, TradingView prilojeniyasida bizga juda ham muhim bo'lgan bir narsa bor. Ya'ni mana bu pozitsiya ochadigan instrumentimiz. Ko'pchilik bundan faqatgina kirish nuqtasini, stop nuqtasini va TP nuqtasini belgilagani foydalanadi. Aslida mana shu narsa o'zi hamma hisob kitobini ham o'zi chiqarib beradi. Ya'ni misol uchun depozitingizni taqsimlashdan tortib ziyon qilsangiz qanchagacha bo'lishigacha hammasigacha mana bu narsa o'zi ko'rsatib qo'yadi. Va yana bitta narsa bor, eslaringdan chiqarmasliklaring kerak. Xo'p, har bir zdelkada 1% risk qilinadi. Ya'ni 1% risk qilinadi. Mana bunday. Nima sababdan 1% risk qilinadi? Chunki har bir zdelkada 1% depozitdan yo'qotsangiz, siz ketma-ket 3 marta, 4 marta stop yegan taqdiringizda ham общий depozitingizdan 3 marta 3 yoki 4% minus yo'qotasiz. Ya'ni 4 ta stop yesangiz 1% dan risk 4% minus bo'ladi общий depozitingizga. Lekin mana bu joyda risk reward bor, foyda zarar nisbati. Siz mana bundan 2 ta TP olsangiz, ya'ni eng kami 3/1 savdoga kirishingiz kerak bo'ladi. Buni ham tushuntirib beraman hozir. Foyda zarar nisbati. Mana bu eng kami 3/1 bilan savdoga kiradigan bo'lsangiz, demak siz 2 ta, misol 4 marta ketma-ket stopdan keyin 2 marta take profitga borsa, mana bu qilgan analizingiz, siz mana bu 4% ziyondan tashqari depozitingizni 1%, 1.5% plusga olib kirasiz. Ya'ni ziyoningizni chiqarib foydaga olib kirasiz. Qachonki siz birinchi navbatda mana bu 1% riskga amal qilishingiz kerak, ikkinchi navbatda mana bu risk rewardga qattiq amal qilishingiz kerak. Juda ham ko'p joylarda ko'ramiz, Bitcoin'ni deyshadi yoki Ethereum'ni foizi kam, shuning uchun altcoin'larda ishlashga harakat qilaman deyshadi. Mana shu odamlar katta ehtimolda pulni boshqarishni bilmaydi. Eslaringdan chiqarmanglar. Misol uchun pulni boshqarishni bilmasdan, risk menejmentga amal qilmasdan siz misol $10,000 $1 million qilgan bo'lsangiz ham, qachondir u pulni bozorga tashlab chiqib ketish ehtimoli juda ham yuqori.
Sababi chunki $10,000 $1,000,000 qilish uchun misol 10,000% ishlasalaring, lekin $10,000 o'sha $1,000,000 $10,000 olib chiqib qo'yish uchun sizlarga demak 99%, ya'ni 98% ham deylik, ziyon yetarli hisoblanadi. Ya'ni 10,000% qatta-yu, misol uchun 90% deylik, 90% ziyon qatta. Buni o'zlaring matematik hisoblab ko'rsalaring bo'ladi. Shuning uchun albatta birinchi o'rinda savdoda zarar qilmaslik juda ham katta muhim rol o'ynaydi. Ya'ni birinchi o'rinda olib kirayotgan depozitingizni taqsimlashingiz, stopingizni o'rni, mana shu narsalar juda ham muhim. Bu sohada ko'pchilik misol uchun foydadan ko'ra ko'pchilik ziyon qilishning sababi nima? Asosan pulni boshqarishni bilmaydi. Birinchisi ilmsizligi, ikkinchisi pulni boshqarishni ham bilmaydi. Ilmdan tashqari mana shu narsaga ko'pchilik e'tibor bermaydi, ya'ni pulni boshqarishga umuman ahamiyat bermaydi. Misol uchun misol qilib beraman. Xo'p, mana bu coinga kirdilaring, misol uchun Bitcoinda deylik. Bitcoinda savdo bitimini ochdilaring. Mana bu joyda yoki mana bu joyda deylik, mana bu joyda savdo bitimini ochdilaring. Nech pul bilan ochdilaring desa, mana bunda tepa qo'yib $10,000 bilan savdo bitimini ochdilaring. Stoplaring 1% edi. Ya'ni bu joyda $100 depozitlaringdan minus bo'ldi. Xo'p. Ba'zi joyda mana bunday ochdilaring, misol uchun 4% deylik. Mana bunday 4% desak, mana shunday savdoga kirdilaring. Mana shu joyda demak $10,000 dan boringki komissiyasi bilan $460 ziyon qilasizlar. Ya'ni $10,000 o'zi depozitlaringda pul bor, ya'ni yana sizlar full savdoga kirdilaring 4,5% bilan. Xo'p, endi e'tibor beramiz bir jihatiga. Ketma-ket ikkita сделка stop yesalaring, ya'ni 4% dan 4,5% dan общий depozitlaringga 9% minus qilasizlar. 2 dona сделкада. Ya'ni 2 dona savdoda analizda savdoga kirdilaring, sizlar общий depozitlaringdan $900 ziyon qildilaring. Sizlarda nima hosil bo'ladi? Sizlarda qo'rquv paydo bo'ladi. Keyingi savdoda nima qilasizlar? Hamma sababi bor, hamma yo'g'i yetarli, zo'r. Misol stopi ham 1%, TPsi 3% deylik yoki 4%. Mana bunday shaklda turibdi. Nima qilasizlar? Mana shunaqa holatda sizlar aksar odamlar qiladigan ishlar shuki, qo'rqib qolgan, $10,000 dan 4,5% dan 4% risk qilib full kirib 9% ziyon qilib olgan. Endi nima qiladi? Mana shu joyda $1,000 bilan savdo bitimini ochib ko'radi. Deydi, test qilib ko'raveraychi deydi. Chunki undan oldin ikkita ziyonda deydi, risk menejmentga umuman amal qilmagan. $900 ziyonda turibdi, 9%. Ba'zi birlar hattoki $500 bilan ochib ko'radi. Misol uchun, ya'ni qildi analiz $500 bilan kirib ko'raveray deydi. Mana bu 1% stopi, 4% tepasi. Endi ahamiyat beringlar. Bu joyda savdoga kirdi. Misol uchun savdoga kirdi. $1,000 da kirgan bo'lganda ham nechta pul foyda qiladi? 4% da. Bu qilgan ziyoni, qilgan foydasi, ya'ni $1,000 da kirgan bo'lganda ham $40 foyda qiladi. Lekin naryoqda qilgan ziyoni hali $900 turibdi. Endi agar u risk rewardga amal qiladigan bo'lganda nima qilardi? Mana bu 4%lik stopda o'zi mana bu taqsimlab beradi, qanchani olib kirish. Ya'ni $10,000 dan $2,000 olib kiradi xolos. Mana bu joyda uni ko'rsatib beraman boshida. $2,000 olib kirardi xolos savdoga va ikkita ziyonda nima qilardi desa, ikkita ziyonda bu depozitidan $200 minus qilardi. Agar risk menejmentga amal qilganda. Va keyingi 3-chi сделкада, ya'ni stopi 1%, topi 4% da bu holatda nima qiladi? Stop o'zi 1%, demak siz depozitdan 1% risk qilasiz. Bu joyda nima bo'ladi? Siz full kirishingiz kerak. Qachonki stop 1% mi? Hamma sababi bormi? Bu joyda demak depozitdan o'zi 1% risk qilasiz, bu joyda full kirasiz. Full kirganingizdan keyin sizni TPingizga borgan bo'lganda bu depozitingizga qancha olib keladi? Mana bu joyda ko'rsatib ham qo'yadi. Qarasangiz, depozitingizga TPga borsa $10,400 pul bo'lardi. Endi ahamiyat beramiz. Demak, bundan oldin ikkita xatoingizni qildingiz, risk rewardga amal qilgansiz. Bittasida 4%, bittasida 4,5% stop edingiz. O'shingizda siz 9% zarar ko'ryapsiz, foiziga hisoblasangiz. Lekin 3-chi сделкада siz risk reward 4.1 da savdo bitimini ochdingiz. 1% stopi bor.
siz bu joyda full kirasiz. Mabodo shu holatda deylik, stop 2% bo'lsa, mana 2% bo'lsa, TP misol uchun 8%. Mana shunaqa kirdingiz. To'g'ri bir. Bu holatda nima qiladi desa, depozitingizdan bu o'zi hisoblab turib, kolичествоga mana bu joyda bu savdoga $5000 bilan siz olib kiradi. Ya'ni depozitingiz yarmi bilan o'zi hisoblab beradi. Buni hozir ko'rsatib beraman. Endi siz mana shu joyda savdoga kirdingiz, TP ga bordi. Sabr bilan kutasiz. Misol uchun qarshiliklarda, boshqalarda o'zgarishi sabablarini ko'rib, bu holatda nima bo'ladi desa, bu holatda siz depozitingiz 4% ga ko'tariladi. Ya'ni ikkita minusingizni hisoblab olsangiz, ya'ni 2% minusingiz ham zararingiz chiqib, 2% plyusga olib kirasiz. Qachonki siz bu pulni boshqarishga e'tibor qaratsangiz. Tushunyapsiz? Ya'ni mana bunday olib qaraganimizda ham 1% stopda mana bunday qaraganimizda to'g'ri deylik. Hatto 4% TP bo'lsa ham, stopi 1% bo'lsa, full kirsangiz, mabodo TP ga borsa, mana shu ko'rinishda ham siz depozitingizni o'pishida 4% ga ko'taraverasiz. Bizda ko'pchilik ahamiyat beradigan narsa qayerdadir, masalan, 10,000% yo 1000% yoki 100% signal bo'lsa, juda ham xursand bo'lib ketadi. Ya'ni full kirganimda deydi, tushunchada depozitdan full kirganimda paloncha pul bo'lardi. Uni birinchi stopini o'rnini aniqlash kerak. Chunki stopini o'rni aniq bo'lgandan keyin qanchadir pul bilan savdoga kirishingizni o'zi hisoblab beradi. Endi faraz qiling, bir joyda signal ko'ryapsiz, 20% misol uchun TP'si deylik 30% TP. Xo'p, TP'si 30%, lekin stopi 10%. Faraz qiling, stopi 10%. Siz bunga qancha savdoga kirasiz? Misol full kirsangiz, faraz qiling bitta narsani. Siz full, ya'ni общий depozitingiz bilan $10,000 bilan kirsangiz, siz u zarardan $1000 ziyon qilasiz. Bitta savdodan $1000 zarar qilasiz. Bitta zelkadan 10% zarar ko'rasiz. Lekin TP ga borsa, to'g'ri, 30% ko'tarasiz, lekin bu xom xayol. Siz birinchi o'rinda pulni boshqarishni bilishingiz kerak. Sababi hech qayerda yozilmaganki, bir analiz 100% o'xshaydi degan narsa yo'q, hech qayerda yo'q. Mana shu narsani unutmaslik kerak. Barcha analizlar ehtimollar ustiga qurilgan. Faqatki qaysi biri ko'proq ehtimol o'xshayaptimi, demak ana shu analiz yaxshi hisoblanadi. Shu. Ana shundan xulosa qilishingiz kerak. Endi o'zingiz uchun bilingki, agar misol siz stopni o'rnini aniqlay olmayapsizmi, birinchi navbatda siz trader emassiz. Ya'ni stopdan qo'rqyapsiz birinchi va stopni o'rnini aniqlay olmayapsiz. Stop qayerda turadi bilmayapsizmi, siz trader emassiz. Ikkinchisi, TP nuqta ham aniq emas. Taxmincha faqat chizib qo'ygansiz. Mana bu joyga, mana bu joyga. Bunda ham trader emassiz. O'zingizni aldamang. Siz ilmni nima deydi? Ilmingizni oshirishingiz kerak. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar. Bitta narsani unutmanglar. Haqiqiy trader stopdan qo'rqmaydi. Va foyda kirish nuqtalari, zarar nuqtalari, TP nuqtalari albatta aniq bo'ladi, daqiq bo'ladi. Ana undan keyin pulni qancha olib kirish keyin hisoblanadi. Mana shu narsani qattiq eslaringizdan chiqarmanglar. Ya'ni yana bitta narsani aytaman. $10,000 da o'sha $1,000,000 foizini hisoblanglar. 10,000% daromad qilish kerak. Endi ana shu $10,000 da $500,000 ga tushirib qo'yish uchun 50% zarar yetadi. 70% zararda plyus qancha qoladi? 70% zararda siz plyus 300,000 qoladi. Faraz qiling, 10,000% bilan 70%. Zararni muhim hisoblashingiz kerak. Albatta mana bunga qattiq amal qilish kerak. Buni o'zidan o'zi chiqarmagan mana bu narsani. Endi yana bitta narsani qaytaraman. Yana shu narsani. Qayerdadir signal ko'ryapsiz, misol uchun stop yo'q. Stop yo'q yoki TP'si aniq emas yoki kirish nuqta aniq emas. Demak, katta ehtimolda ana shu odam trader emas. Chunki trader odam, analiz qilishni bilgan odam, kirish nuqtalari, sotish nuqtalari va zarar nuqtalarini birinchi hisoblaydi. Eslaringizdan chiqarmanglar. Buni xolasalang ChatGPT dan so'ranglar, xolasalang Google dan so'ranglar. Qayerdan faqat o'sha haqiqiy manbani oqtarib topsalaring, albatta pulni boshqarishga taqaladi. Dunyodagi muvaffaqiyat qozongan trader deb olasizlarmi yoki boshqa deb olasizlarmi? Albatta mana bu pulni boshqarishga qattiq amal qiladi. Risk rewardga, ya'ni pulni boshqarish va risk menejmentga amal qiladi. Zararni hisoblaydi.
Ya'ni bizda juda ham ko'p bizda treyderlarda xato bor. Ya'ni juda ham ko'p kanallar bor, boshqalar bor. O'zlariga 20 tadan oshiq kanal to'plab olishgan. Faqat zararlarga ishlaydi. Misol uchun bitta coinni faraz qilinglar, mana 20 ta coinni taxmin qilib tashlab qo'yapman kanalda. Ichidan 10 tasi deylik 100% dan yurdi, lekin uni zarar nuqtasini tashlamaganman. Buni siz 100 dollar bilan olgansiz xolos. Depozitiniz 10 ming dollar bo'lsa, 100 dollar bilan olgansiz xolos. O'sha coin 100% ga chiqqan taqdirda ham siz endi 100 dollar foyda qildingiz xolos. Lekin asos bilan faraz qiling. Asos bilan stop zarar nuqtasi mana bu joyda va men bu savdoga kirdim. Pulni hisoblab turib, misol uchun 10 ming dollardan bo'lsa, ya'ni 1,5% stopi bo'lsa, boringki 6 ming dollar bilan savdoga kirdim. Mana shu narsam TPga borsa, sizdan ko'p foyda qilaman. Mana bu pulim 10.300 dollar bo'ladi. Ya'ni 4,5% xolos foydasi. Siz 100% foyda qilgansiz qanchaga? 100 dollarga. Sizni foiz aldab qo'yadi. Mana shu narsani qattiq amal qilish kerak. Pulni boshqarish, qanchani olib kirish. Ko'pchilikda yana boshida aytganimdek xatosi bor. Xatosi nima desa, 2 marta o'sha risk rewardga amal qilmaydi, pul boshqarishga amal qilmaydi-da, ketma-ket stop yeydi. Misol uchun 4% dan stop yeydiganlar bor, 6% dan stop yeydiganlar bor. Qanaqa 6% stop zarar xavflimi? Xavfli emas. Modomiki siz depozitingizni 1% risk qilsangiz xavfli emas. Misol uchun 10 ming dollar depozitda pul bo'lsa, siz uni 1,5 ming bilan savdo bitimini ochishingiz kerak. Ana shunda 6% li stop yesangiz ham siz 100 dollar zarar qilasiz. Lekin qachon xavfli 6%, 8% li stoplar? Siz full kirganingizda xavfli, qo'rqib turasiz, nima bo'lar ekan deb. Sizni o'yingiz, hayolingiz mana masalan na analizni bilinadi, na boshqani, lekin pulni boshqarishda ham analizdan tashqari pulni boshqarish muhimroq hisoblanadi. Analiz 10% rol o'ynasa, pulni boshqarish, uni taqsimlash 20%. Qolgan 70% psixologiyaga taqaladi. Endi faraz qiling. Siz uni savdoda kirdingiz, o'sha ikkita misol 6% dan stop yordingiz, 12% fullga kirdingiz. Siz zarar 12% zarardasiz. Depozitingiz 12% zarardasiz. Bitta narsani unutmang. 2 dona сделкада 12% minusda turibsiz. Nima uchun? Siz pul boshqarishni bilmagansiz. Keyingisida faraz qiling. 20% li signal bor. Masalan 20% deylik. 17% ham deylik. Mana bunday turibdi. Stop 2%. Siz bunga nima, qaysi pul bilan kirasiz? O'zi 10 ming dollar depozitda pul bor. Siz bunga qaysi pul bilan kirgansiz? Siz qo'rqib qolgansiz. Faqat nima qilasiz? Bunda hamma sababi bor. Test qilib ko'radingiz. Bozordan qolib ketmagan o'ydaki test qilib ko'radingizda, siz bunga 1000 dollar bilan savdo bitimini ochdingiz. Misol uchun. Bu TPga borsa 170 dollar foyda qilasiz. Bu 170 dollar foyda qilasiz, lekin sizni zararingiz 1200 dollarda turadi. Faraz qiling. Siz 6% dan stop yedingiz, 12% zarar qildingiz, lekin bitta TPda 17%. Stop 2% edi. Bunda 170 dollar foyda qilyapsiz. Hali bunaqadan siz yana 6 ta yoki 7 ta zelkada keyin narigi zararingiz chiqadi. Agar siz bitta narsani unutmang, mana bu pulni boshqarishga amal qilsangiz, misol uchun 1% dan risk qilsangiz, misol uchun mana bozor oqqan paytlar bo'ldi, boshqalar bo'ldi. Ana shu bozor oqqan paytda ham misol uchun bozor 200%, 300% oqsa, siz misol uchun 1% dan risk qilsangiz, faraz qiling 1% dan risk qilsangiz, siz ketma-ket 10 marta zelkada 10 marta xato qilgan taqdiringizda ham 10% minus qilasiz xolos. Mana shu narsani qattiq tushunib olinglar. Endi siz fullga общий depozitingizga kirib olgansiz. 5% dan stop yedingiz. Nechta yedingiz desa 10 ta yedingiz. Bozor 50% korreksiya qilganda 10 ta сделкаdan siz depozitingizdan 50% yo'qotib yubordingiz. Farqi qanaqa? Farqi bittasida 10% minusdasiz, bittasida 50% minusdasiz. Bu nima bilan desa, siz pulni taqsimlashni bilmaysiz. Shu narsani qattiq tushunib olinglarki, savdoda birinchi o'rinda treyder, mana shu sohada tirikchilik qilmoqchimisiz? Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, mana bu sotish nuqtangiz, kirish nuqtangiz va zarar nuqtangiz aniq bo'lishi kerak. Hech qanaqa kanalgami, hech qanaqa treydergami ishonmang. Sizga ertaga masalan zararda bo'lsangiz, u nima deydi? U oddiy odam u. Bitta kim dunyodagi nomer 1 treyder bo'lsa ham o'zining tavsiyasini beradi. Ya'ni u o'zini misol uchun tavsiyasini beradi. Ya'ni siz nima desam bo'ladi? Riskni o'zingiz hisoblashingiz kerak bo'ladi. Tushunyapsizmi? Riskni siz o'zingizda bo'ladi. U
o'zini taxminlarini bo'lishadi. Endi qarang, u bitta coinni bo'lishdi, misol uchun mana shu coin misol 50% o'sish ehtimoli bor dedi. O'sha misol zarar nuqtalarini boshqalarini aytmadi. Siz unga full kirib oldingiz. O'sha coin delis bo'lib ketdi. Misol uchun deylik, 80%, 90% oqib ketdi. Bu holatda siz zararingiz общий depozitingizdan bo'ldi. Siz 80% minusda turibsiz yoki 90%. Ayni shunaqa odamlarda lichkada ko'p gaplashganman. Birinchidan ilm yo'q. Ya'ni ilm umuman nol, puli bor, lekin ilm yo'q. Nimaga desa, signaldan foyda qilaman deb o'ylaydi. Mana shu narsa eng katta xato. Buni o'tiriladi, odam ustida ishlanadi, tajriba qiladi, keyin foydaga chiqadi. Mana shu narsani qattiq o'zlaring uchun nima deydi, prinsip qilib olishlaring kerak. Yana qaytarib aytaman, boshlarini yaxshilab hisoblasalaring, ikkita сделкада misol общий depozitingizdan 9%, boringki ba'zida 10% dan risk qilsangiz, misol uchun 20% dan yo'qotib qo'yasiz ikki dona сделкада. Lekin pulni boshqarishga, risk rewardga qattiq amal qiladigan bo'lsangiz, siz 2% minus qilasiz xolos. Har bir сделкада 1% risk qilinadi. Mana shu narsani xohlasangiz, men misol uchun kimdir misol ixlos qiladi, kimdir misol ixlos qilmaydi. Menga mabodo ishamagan odam bo'lsa, o'zini interneti bor, oqtarib ko'rsin. Faqat unaqa chala treyderlardan emas. Chala treyderlar pul boshqarishni umuman bilmaydi. Ularga qizig'i yo'q. Ya'ni misol umuman ahamiyati yo'q. Ya'ni u treyder emas u. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Pulni boshqarishni bilmasa treyder emas. Meni o'zimda bitta voqea bo'lgan. O'tgan yili oktyabr oylarida bo'lgan, sentyabr-oktyabr oylarida bozor tushgan, ketma-ket 7 martami, 8 marta adashmasam, misol zarar qilganman, 1% dan zarar qilganman. Bu bor narsa misol uchun. Altcoinlarda boshqada misol ketma-ket zarar bo'lgan. Bitta coin chiqqan, zarari 2%, tepasi adashmasam 55% mikin, shunaqa endi ehtimolda, uni kanalda ham bo'lishdim shekilli. Ana shunda qarang, misol 8%, 7% zararim chiqib turib, bitta narsani qaranglar. 7 ta xatoim bo'lsa, faraz qilinglar, misol 7 ta xato qildim deylik, 1% dan zarar qilsam, misol 7 ta xato qildim. Orasida bittasi tepaga borgan, boshqa uni umumiy 7 ta xatodan 8-chisida 2% demak 2% risk bo'lgan nuqtada men depozitimni yarmini olib kirganman. Tepa 55% mi ekan adashmasam, to'shni eslolmayman. Ana shu joyda общий depozitimdan 25 mi 30% ga yaqin ulas foyda olganman. Ya'ni 7% zararim chiqib, uni ustiga 20% foydaga kirganman. Nima uchun faraz qilinglar? O'zi aslida 7 ta, misol 8 ta signal bo'lsa, 7 tasi xato, bittasi to'g'ri. Pulni boshqarishda to'g'ri taqsimlash orqali, endi avvalo Alloh, buni hech qanaqa mana shuni zo'r bilganim uchun deyilmaydi. Pulni boshqarishni bilish orqali mana shu narsani qilsa bo'ladi. Lekin siz pul boshqarishni bilmasangiz, 10 ta qilgan foydangizni bitta zararda chiqarib olasiz. Hozir misol qilib beraman. Qarang. Har bir сделкаdan misol uchun 10 ming dollardan, misol 1000 dollardan kirdingiz, 10% qilib, общий depozitingizda misol uchun qancha desam bo'ladi? 500 dollar foyda qildingiz. Avvalo 500 dollar foyda qildingiz. Ichida plyusi bor, minusi bor. Ba'zi birini 500 dollar bilan kirgansiz, ba'zi biri 300 dollar bilan, ba'zi birini misol uchun 1-2 ming dollar bilan, har xil. Umumiyda siz 600 dollar ham 500 dollar ham foyda qilgansiz. Misol 5-6 ta signalda. Endi siz bitta coin chiqyapti-da, tepasi qarasangiz 20%. 10 ming dollar bilan savdo kirsam 2000 foyda qilaman deysizda, o'zi общий depozitingiz 10 ming dollar. Qachon kirsangiz bo'ladi? 30 ming dollar depozitingiz bo'lsa, zarar shuni 3% bo'lsa, 10 ming dollar bilan kirsangiz boshqa mana. Umumiyda aytyapman. Umumiy 10 mingda hisob qilib aytyapman. 10 ming o'zi umumiy shotingiz 10 ming. Siz 20% li tepada foyda qilsam 2000 foyda qilaman deysiz, zarari ham 7%. Full kirdingiz. Hech kim garantiya bermaydi, ana shu signalda aniq boradi. Full kirdingiz, qarang bitta narsani. 6 ta, 7 ta сделкада ko'tarilgan depozitingizdagi 6%, 7% foydangizni bitta xatoda berib yuboryapsiz bozorga. Nimaga desa, siz pulni boshqarishni bilmayapsiz. Buni tan olish kerak. Hozir ko'pchilik tan olgisi kelmaydi buni. Misol uchun, balki bu gapni qayerdadir eshitgan, balki eshitmagandir, lekin aksar odam eshitmaganini bilaman. Juda ham ko'p, misol uchun men o'zim ham kuzataman, kanallarni ko'rganman, boshqa misol g'oyalarni ko'rganman.
bitta narsani unutmanglar. Haqiqiy trader dunyo miqyosidagi misol Twitterda kuzating. Hatto Twitterda 100 ming подписчик bor odamlar bor. Ana shular ham trader emas. Qanaqa trader emas desa, pulni boshqarish to'shni bilmaydi. Va o'sha asosiy savdo bitimini ochadi. Misol uchun hype qilishadi ko'pi. Ya'ni подписчик ko'pligi u odamni zo'r, juda ham mutaxassis trader deganini ifodalab bermaydi. Misol real bozor ko'rsatib, qarab, o'sha narsani aniqligi uni o'zini natijasini, darajasini belgilab beradi. Bu gapni gapirayotganim sababi, chunki agar siz ana shu narsalarga hype'ga e'tibor berib, misol uchun Twitterda bo'ladimi? Juda ham Telegram kanallar ko'p. Misol uchun inglizlarda Telegram kanallar ko'p, hindlarda misol uchun ana shular ko'ylarda 60%, 70% tepalarda g'oyalarni tashlaydi. Siz unga misol uchun full kirib qo'yishingiz mumkin. U ko'yin delis bo'lib ketsa, siz uni tanimaysiz ham. Uni tanigan taqdiringizda ham javobgarlik o'zingiz bo'yningizda. U o'zini g'oyasini bo'lishdi, o'zini taxminlarini bo'lishdi. Siz pulni boshqarishni bilmadingiz, kirdingiz. Ya'ni nima demoqchiman? Aksar biz o'zbek zabonida aynan spotda mana shu narsani orqasidan misol uchun ko'proq zarar ko'rishgan. Mana lishkamda ham mana shu narsalar ko'p bo'lgan. Endi futures qo'yaverasiz. Futuresda agar full kirsa, bitta zelkada общий depozit delis bo'lib ketadi. Bu boshqa masala u. U futuresga umuman yaqinlashmaslik kerak. Futuresga kirsa, masalan, faraz qiling, $10,000 bilan kirdi. Misol uchun stop yo'q. 2% masalan 50 pul ichib olgan bo'lsa, faraz qiling. 2% zararda o'zi hamma pulni likvidatsiya bo'lib ketadi uni. Mana hozir yana futuresda ishlagan ekan boshqa emas. Men ustozman, men bilaman buni. Bilishim kerak. Ya'ni yo'q bo'lib ketadi u bitta xatoda. Bu boshqa masala. Men spotda aytyapman. Aynan spotda mana shu xato orqali juda ham ko'p bizni o'zbeklar zarar qiladi. Nimaga desa, pulni boshqarishni bilmaydi. Analizni zo'r bilsa ham pulni boshqarishni bilmaydi. Qo'rquv bo'lib qolgan. Shuning uchun sizlarga xolis tavsiyam, birinchi o'rinda albatta depozitlaringdan 1% dan risk qilib borsalaring, inshaalloh qo'rquv ham yengiladi. Va yana bir narsa, bozor juda ham maksimumlarga ketganda, misol uchun mana Bitcoin all time highga yaqin turibdi. Bitcoin all time high yangilayotgan vaqtlarda iloji bo'lsa riskni 1% dan emas, 0,5% ga olib tushish kerak. Endi ikkinchi masalaga ham aytib qo'yay. Bu yerda men aytayotgan tavsiyam bu trade, invest uchun emas. Misol investda haqiqatda misol uchun qilsangiz bo'ladi. Mana invest bu boshqa masala. Men hozir trade masalasida gaplashyapmiz sizlar bilan. Invest qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda coin tushdi. Mana bu yerda bitta buy qiling. Misol uchun riski padeniyada, misol yuqoridan 30% o'sishda bitta buy qiling. Agar mabodo misol 3 ga bo'lib olaman deb, aynan uni ham altcoinlarga men unchalik tavsiya bermayman, ilmsiz, uni o'rganmasdan turib. Bu joydan yana 30% tushsa, mana shu joyda qilaman deng. Bu joydan yana tushsa, misol uchun mana bu joyda qilaman deb, u boshqa masala, u invest uchun. Ya'ni uni kutaverasiz. O'zingizning holatingizdan kelib chiqib, har 20% da qo'shib qo'yaman. Bitta fullga mana bu joyda qo'shishga to'g'ri kelmaydi bu. Bitta mana bu joyda 100 ming puli bo'lsa, $100,000 ga Bitcoin olib qo'yaman, 200 mingda sotaman deyilmaydi. Tushsa, har bir o'sishdan keyin o'zi tarixdan qarasak korreksiya bor. O'sgandan keyin korreksiya bor, o'sgandan keyin korreksiyada, ya'ni korreksiya bu nafas olish nuqtasida, demak, invest qilsa bo'ladi. U boshqa masala. Invest gapirganim yo'q. Invest ham o'zining asoslari bo'lish kerak, ilmli bo'lish kerak. Juda ham ko'pchilik o'zbeklar asosan mana shu investni ham to'shni bilmaydi, ya'ni aniq bilmaydi. Nima uni proyekt qanaqa, umuman qizig'i yo'q, ahamiyati yo'q. Xullas, masalaga qaytamiz. Ya'ni 1% dan risk qiling. Endi mana bu narsani ishlatishga o'tamiz. Yordam beraman, qaranglar. Bu dilniya pozitsiya, mana bu joyga ochamiz, qaranglar. Hamma o'zini yozib qo'yaveradi. Misol qanaqa desa, depozitda qancha bo'lsa, misol men premyer qilish uchun $10,000 yozib qo'yganman. Mana bu joyga risk turadi. Riskga 1% yozib qo'yasiz. Mana bu joyda foizni belgilab qo'yasiz. Endi mana shu narsani yozib qo'ysalaring, o'zi belgilab beradi. Depozitda qancha taqsimlash. Ko'pchilik aytadiki, depozitni 10 ga bo'lib olaymi, 5 ga bo'lib olaymi? Mana shu narsa aniqlab beradi o'zi, birodarlar. Har bir zelkada 1% risk qilsangiz aniqlab beradi. Qaysidir zelkani 4% stopi bo'ladi. Misol 3% stopi bo'ladi. Misol uchun 3/1 bo'lish kerak. Birinchi pulni taqsimlashni ko'rsatib olay, qaranglar.
mana shu joyda ko'rsatadi. Mana bu qarasalaring, Binance'ga kirsalaring yoki har qanaqa birjaga kirish narxi mana bu birinchisi seriya kirish narxi. Menda misol seriya belgilab qo'yganman. Bu kirish narxi. Mana shu joyda savdo bitimini ochadigan bo'lsam, qaranglar. Mana bu количество degan joyiga o'sha birjaga kirsalaring, mana bu coinda limit ochyapsiz. Misol uchun 102.640.6 sentda Bitcoinda savdo bitimini ochaman. Qancha summali deydi. Summa degan joyiga количествоga o'tib 0.029 tersangiz, sizni depozitingizdan 1% hisoblab beradi. O'zi siz modomiki mana buni 1 qilib belgilagan bo'lsangiz, riskni 1 qilib belgilagan bo'lsangiz, buni 10 qilib belgilagan bo'lsangiz, 10 qilib ko'rsatadi u. Ya'ni 1 qilib yozib qo'yasizlar. Mana shu joyda o'zi ko'rsatib qo'ygan. Ya'ni количество 0.029 tersalaring, boringki $10,000 pullaringni mana shu yerda zelkaga boringki bir $2,700 bilan savdo bitimiga kirishni o'zi hisoblab beradi o'zi. Kirsalaring, pauza qilib, boshqa qilib kirsalaring, xullas ko'rsatib qo'ygan o'zi. Binance'da количество degan joyiga mana bu orderni ko'rsatgan narsasini tersalaring ko'rsatib beradi. Endi misol uchun qaranglar mana. Stopi mana bu joyga qo'yiladi, stop qo'yiladi. Ikkinchi masalasi bor. Hozir bitta orqaga qaytarib bitta narsani ko'rsatib olay oldin. Hozir. Mana shu holatda savdo bitimini ochamiz. Yana bitta narsa bor. Ikkinchi masala risk reward, ya'ni zarar va foyda nisbati. Mabodo shu analizis zarariga borsa, mana bu joy 3.5% stop urgan taqdirda ham tushib, qancha zarar qilasiz ko'rsatib qo'ygan. $100 zarar qilasiz. Mabodo shu coiningiz tepaga borsa qancha foyda qilasiz ko'rsatib qo'ygan. $10,300. Siz 10% tepa olyapsiz. Lekin bu o'zi taqsimlab beradi. Mana bu narsa o'zi taqsimlab beradi. Siz o'sha $3,000 bilan savdoga kirgan bo'lsangiz, 10% yursa $300 ga olib chiqib beradi. Lekin siz zarar qilsangiz ham bu 1% zarar qilasiz xolos. Bitta narsani unutmang. Foyda qilishdan ko'ra zarar qilmaslik juda ham muhim hisoblanadi. Birinchi bizda narsa foydani o'ylaymiz. Yo'q, birinchi zarar qilmaslikni o'ylashimiz kerak. Tushunarlimi? Xo'p, kelgan yana bir narsa, bundan oldingi taqalaydigan masala bor. Bundan oldingi taqalaydigan masala shuki, siz aniq asoslar bilan savdoga kiring. Men inshaalloh o'sha trading web o'qituvchisi qilib ko'rsatib qo'yganman. U joyda juda ham ko'p joyda mashhur, ya'ni o'sha texnik klassik analiz bepul o'rgatib beraman. U boshqa masala. Lekin u narsa men yetarli deb bilmayman. Faqat o'sha narsani o'zi bilan bozorga kirish yetarli deb bilmayman. Men o'zimni hayotimdagi tajribam shu. Ya'ni bu ikkinchi masala. Mana bu pulni boshqarish ilmdan keyingi masala. Hozir bu aytayotgan narsa, misol uchun zo'r ilmi bor, ilmini o'sha tushunib, lekin pulni boshqarishga aql yetmayotgan odamlar uchun ancha foydali bo'ladi. Lekin yangilar bo'lsa, misol uchun umuman bu sohada ma'lumoti kam yoki kurs olgan, foyda sezmagan, ana shu odamlar birinchi o'rinda oldin ilmini muhtalab qolish kerak. Farqi yo'q, misol kim o'ziga kimni mutaxassis deb biladi, misol statistikasini qaraydi, boshqasini qaraydi, kim o'ziga haqqoniy mutaxassis deb biladi, ana shu odamning ilmini puxtalab olsin. Bu boshqarish ikkinchi masala. Endi xo'p, mana bu joyda demak buni aytayotganim sababi nima uchun bu birinchi bosqichda o'sha ilmini puxtalashligi muhim hisoblanadi desa, chunki albatta savdoda kirish, chiqish nuqta, ya'ni foyda nuqta va zarar nuqta aniq bo'lishini bilmasdan turib, mana bu narsadan foydalana olmaydi. Uni kirish, chiqish, zarar nuqtalarini qachon aniqlaydi desa, qachonki u ilmini olsa, haqqoniy trendni tushunsa. Bu ikkinchi masala bo'ladi. Xo'p. Endi mabodo stopimiz mana bu joyda mana bunday turibdi. Mana bu minimumda tagida TP'imiz mana bu turibdi mana. Bu holatda qancha bilan savdoga kiramiz desa, bu holatda full savdoga olib kiradi o'zi. Tersalang количествоga mabodo 1% bo'ladigan bo'lsa 0.154 bilan bu sizni full bozorga olib kiradi. Mabodo 3% TP olsangiz ham qancha depozitingizga foyda olib kelasiz, mana bu joyda ko'rsatib qo'ygan. $10,500 bo'ladi plyus. Siz 3% TP oldingiz xolos. Lekin siz depozitingizdan 5% foyda ko'tarasiz.
Xo'p, zarar qilsangiz desa, zarar qilsangiz $100 zarar qilasiz. O'zi taqsimlab beradi. Mana shu narsaga qattiq amal qilishlaring kerak. Bu yana qaytaraman, qachonki bu ilmni zo'r olgandan keyingi bosqich. Ko'pchilik ahamiyat bermaydi pul boshqarishga. Ba'zi odamlarni ko'rganman o'zim, investdan boshqa masala, tredda umuman ilmi ham yo'q, boshqa ham yo'q, umuman ilmiy ma'lumoti yo'q. Ya'ni ba'zi coinga xohlaganicha, masalan, o'ziga chiroyli ko'ringani uchun ko'proq pul bilan oladi, yoqmagan coinni kamroq pul bilan oladi. Yoqmagan coinni foydaga chiqadi, o'ziga yoqqan coin zararga chiqadi. Katta pul bilan olgani uchun narigini foydasini ham bu yuvib oladi. Shuning uchun iloji boricha birinchi navbatda tizimli savdoni o'rganinglar. Bekordan bekor vaqtlaring ketadi. 2 yilmi, 3 yilmi vaqtlaring bekordan bekor o'tib ketadi. Baribir boshlaring kelib uriladi. Bu narsani men 3 yillik tajriba bilan gapiryapman. Agar siz risk rewardga amal qilmasdan pulni boshqarishga amal qilmasalaring foydaga chiqa olmaysizlar. Mana shu narsani o'zlaringga bir qoida qilib olinglar. Va albatta savdoga kiryapsizmi? Kirish, chiqish, zarar nuqtangiz aniq bo'lsin. Farqi yo'q. Kim savdo g'oyasini bersa ham farqi yo'q. Keyin yana bitta narsa, foiziga qiziqmang. Misol uchun qayerdadir 30% signal turgan bo'lsa, 30% ekan. Hozir $10,000 bilan kirsam, $3,000 foyda qilaman degan narsani unutib tashlang miyangizdan. Qachon o'shdan foyda qilsangiz bo'ladi? Qachonki uni zarari 1% bo'lsa. Masalan, 1% stop bilan berdi, haqiqatda TP 30%. Ana shunda siz full depo bilan kirib, mabodo TPga borsa, depozitingizni 30% ko'tarishingiz mumkin. Uni vaqtida qolgan hamma narsa xato. Mana shuni yana bitta narsa bor. Risk rewardda zararingiz mana bunday turibdi. Mana shunaqa holatda savdoga kirish mana bunaqa masalan. Savdoga kirish xato hisoblanadi. Ya'ni foyda zarar nisbati. Qaranglar. Yana bitta narsani aytib o'tish kerak. Bu juda ham muhim. Savdoga kiryapsiz, kirish nuqtangiz aniq bo'ldi, chiqish nuqtangiz aniq bo'ldi va foyda nuqtangiz hammasi aniq bo'ldi. Lekin risk rewardga to'g'ri kelmayapti. Ya'ni 1.83. Mana shu narsa eng kami 3.1 bo'lishi kerak. Nima uchun aynan 3.1 bo'lishi kerak? Eng kami desa, sababi siz doimiy ravishda mana shunday savdo bitimini eng kami 3.1 bilan ochib yuradigan bo'lsangiz, siz har 3 ta xatoni bittasida TPga borsangiz ham minusga kirib ketmaysiz. Ya'ni 10 ta savdoga kirdingiz, 3 ta TPga bordi, 7 ta stop urdi. Depozitingiz bir xilda turaveradi. Mabodo 6 ta zarar, 4 ta foyda bo'lsa, depozitingiz foydaga chiqaveradi. Endi mabodo 5 ta foyda, 5 ta ziyon bo'lgan taqdirda ham depozitingiz foydada turadi, qachonki siz risk reward, ya'ni zarar foyda nisbatiga e'tibor bersangiz. Ko'p joyda ko'raman, misol signallar beriladi mana bunday. Mabodo TPga borsa, hamma joyda bayram, ochko ishlash. Lekin bu mana shu narsa bilan signal tashlagan odam trader emas. 1.5 bilan bergan odam trader emas. O'zlaring uchun bilib olinglar. Bu meni gapim emas. Qarab, izlanib, bemalol oqtarib ko'raveringlar. Chunki eng kam 3.1 bo'lgani sababi siz bunaqani zarar qilaversangiz, misol 10 tadan 5 tadan zarar, 5 ta foyda, 5 ta zarar qilgan taqdiringizda ham siz zararda qoplanmaysiz. Eng kam 3.1 bo'lsa, eng kam 3.1, ya'ni ba'zi holatlar bo'ladi, misol uchun 4.1 bo'ladi, 5.1 bo'ladi. Lekin eng ko'p uchraydigan bozorda 3.1. Mana bu 3.1 ga to'g'ri kelish kerak. Zirka mana bu joyda kiryapmiz, stopimiz mana buni tagi bo'ladi. TP'miz mana bu. Birinchi misol bu qarshilik, mana bu order blok kirsak bo'ladi. Zarar nuqtamiz ham aniq. Ana endi bu risk reward 3.75. Demak bu joyda savdoga kirsak bo'ladi degan tushuncha keladi. Mabodo mana bunday tursa-chi, yo bu xato hisoblanadi. Risk rewardga 1.81 to'g'ri kelmaydi bu. Chunki o'sha aytganimdek, siz 3.1 bilan savdo bitimini oching va kuting o'sha joygacha. Mana shunday shaklda kelsangiz, 5 ta xato, 5 ta o'xshagan taqdirda ham siz depozitingiz ko'tarilib boradi. Ya'ni 10 ta savdoga kirdingiz, 5 tasi xato, 5 tasi foydaga chiqqan taqdirda ham o'sha depozitingiz 5% ga ko'tariladi. Qachonki siz uning uchun 1% risk qilishingiz kerak va mana bu ko'rsatmaga amal qilishingiz kerak va eng kami 3.1 bo'lishi kerak. O'ylaymanki,
ko'pchilikga foydali bo'ladi inshaalloh. Sababi judayam ko'pchilik bu narsani bilmaydi ham, e'tibor ham bermaydi. Bilsa ham e'tibor ham bermaydi. Shu, ya'ni uni muhimi birinchi o'rinda xomxayol, ilmsiz, tajribasiz boyib ketsa tezda. Bo'lmadi-ku. 1 yil oradan vaqtingiz o'tdi, 2 yil o'tdi. Yana qancha vaqt yo'qotmoqchisiz? Siz tizim bilan ishlashga o'tishingiz kerak, iloji yo'q. To'g'ri, qachondir burran kelsa, misol uchun $1000 plyus yo $10,000 plyus 100,000 bo'lib ketishi mumkin, lekin siz zo'r trader degani emas. Ya'ni umuman analizni bilmaysiz, faraz qiling, qaysidir ko'ylarda olib qo'ygansiz. $10,000 $100,000 bo'lib ketdi. Siz atrofda jar solasiz. Men $10,000 $100,000 qildim deb. Lekin sizda ilm yo'q-ku. O'zi bozor yurdi, siz foyda qildingiz. Siz kirdingiz, hech nima o'zingizdan bilasiz. Kirdingiz, bozor yurib ketdi, siz foyda qildingiz. Bu siz zo'r tradersiz degani emas. Siz kirish chiqish zarar nuqtalaringiz aniq bo'lib turib foyda qilsangiz, ana sizni bu haqqoniy traderligingizni ko'rsatib beradi. Shuning uchun bu ishda o'zlaringni ham, o'zgalarni ham nima deydi? Aldamasdan xulosa qilib olinglar o'zlaring uchun. Demak, nimadir bo'lmayaptimi? Demak, tizimni o'zgartirish kerak. Bu bugungi mavzuyimiz, taqalgan mavzuyimiz shu pulni boshqarish bo'lgani uchun bugunga shu narsa yetadi. Inshaalloh vaqtlar keladi. Xudo xolasa, misol o'zim asosan smart moneyda savdo qilgan taqdirimda ham ba'zi hollarda logikaga qarayman. Ya'ni bu keyingi masala. Inshaalloh ba'zi boshqa vaqtlar kelib efirlar qilib qolsam tushuntirib beraman. Inshaalloh eslaringda bo'lsa, Bitcoin mana bu joydaligida haftalik swing analiz bo'yicha analizimiz kanalda turibdi. 21-apreldan qaysidir sanada xullas birga analiz qilganmiz. All-time high yangilashi bo'yicha mana shu tajribalardan ham bo'lishga harakat qilaman. Endi misol uchun umumiy aytadigan bo'lsak, nima uchun aynan ko'pincha Bitcoinga e'tibor beraman? Bu Bitcoin grafikasiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, eng haqqoniy tradingda savdo qilmoqchi bo'lsangiz, Bitcoinni albatta tushunishingiz kerak. Misol qanchadan qancha altcoinlar yo'q bo'lib ketdi, qanchadan qancha savdo qilgan altcoinlarimiz delis bo'lib ketdi. Bitcoin hali o'zida turibdi. Siz buni grafikasini yodlab olsangiz, siz bozorda tushunasiz. Va risk rewardga amal qilsangiz, altcoindan ko'p foyda qilasiz. Misol altcoinda 5% to'pi bor, 15% to'piga borishi mumkin, lekin Bitcoinda 2% to'p bor, 10% to'piga borishi mumkin. Bu Bitcoinda kirgan savdoingiz siz depositingiz 5% ga foydaga olib kiradi. Nariga 15% demak altcoindagi foyda depozitsiga 3% foyda olib keladi misol uchun. Uni zarari 5% bo'lsa. Bugungi temaga taalluqli bo'lgani uchun gapirdim. Keyingi mavzuda inshaalloh Bitcoinda xudo xolasa o'sha o'zimda kuzatilgan xatolar, tajribalarni bo'lishga harakat qilaman. O'zim haqimda qisqacha aytadigan bo'lsam, Bitcoinda savdoni ochishdi 2022-yil. Mana bu joylardan boshlagan edik. Ya'ni Rossiya Ukrainaga urush qilgandan beri adashmasam 21-22 fevrallardan boshlaganmiz. Umumiy, ya'ni nimaga bu gapni gapiryapman desa, havodan olib gapirmayapman. Hozir gapirayotgan gaplarim tajribalarimdan o'tgan narsa. Misol uchun kanal ochib, kanal faoliyat yuritayotganim aprellarga to'g'ri keldi. Umumiy 2 yildan ortdi adashmasam. Mana shu joydan beri Bitcoinda analizini, tarixini demak bo'lishib kelaman. Hozir gapirayotgan gaplarim ham tajribamdan kelib chiqqan gaplar, kimlardandir eshitib olib, kitobdan o'qib olib turib gapirayotgan gaplarim emas. Bu narsadan foyda qilsalaring men xursand bo'laman. Zarar qilsalaring oldindan ma'zur tutasalar. Kimda qanaqa savol bo'lsa, bemalol berishlaring mumkin. Inshaalloh keyingi mavzuda o'zimdan o'tgan xato va tajribalarni bo'lishga harakat qilaman keyingi streamlarda inshaalloh. Ya'ni aytganimdek Bitcoin mana shu joydan beri kanalda yuritib analiz qilib kelamiz. 100% analiz o'xshaydi demayman. Misol 60, 70, 80% o'xshasa ham Allohga hamd aytamiz. Chunki 100% birga bir o'xshash ehtimoli juda ham kam bozorda. Endi qachon birga bir o'xshaydi? Qachonki ikki tomonga birdaniga analiz qilib qo'yib turib, bittasini u guruhga, bittasini bu guruhga yozib qo'ysangiz, siz hech qachon xato qilmagandek ko'rinaverasiz. Xo'p, sog' bo'linglar. Savollar bo'lsa qisqacha bersalaring bo'ladi. Faqat savollar qisqacha bo'lsin. Chunki ko'zlagan maqsadlarimiz, ishlarimiz bor. Xo'p. Hozir efirda
anaqa qilib qo'yavering, zapis ko'payib ketmasin. Tugatib qo'yavering. Nos.